Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Navbatdagi reysimiz bo'lib o'tyapti. Har doimgidek Toshkent, Qo'yliq, Vodiy Pitagidan. Adresimiz mana: Qo'yliq, Vodiy Pitagi, Toshkent Moskva kassasi. Avtobuslar hammasi O'zbekiston nomerida, davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslar. Har bir сиденье da зарядный устройство larimiz bor. Telefon nomerlarimizni ekranda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, kelib ketishinglar mumkin. Mana, passajirlarimiz bagajlarini joylashyapti. Bemalol telefon qilib, kelib ketishinglar mumkin. Reyslarimiz haftada 4 kun bo'lib o'tadi. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlar. Aka, katta sumkalar bagajga solmabsizlar. Shundayda, просто ichida yeb, shuni ichida. Sherzod, keling. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, kelib ketishinglar mumkin. Telefonlarimiz 94 3 074 01, 98 3 074 01, 90 274 01. Mana, Qo'yliq, Vodiy Pitagidan Uz Avtotrans, davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslar. Avtobuslar O'zbekiston nomerida, ko'rishinglar mumkin. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari reyslar bo'lib o'tadi. Bemalol kelib ketishinglar mumkin.